bugungi kunning dolzarb masalalaridan yana biri bu aholi bandligini ta'minlash kambag'allikni qisqartirish va bu orqali fuqarolarning turmush darajasini yaxshilashga erishishdir mazkur yo'nalishdagi say harakatlar hamda ish beruvchi korxonalarning soni ortishi evaziga vaziyat bir muncha barqarorlashib bormoqda ammo korxonalar tomonidan xodimlarning huquqlari poymol qilinib mehnat shartnomasiga amal qilmaslik holatlari afsuski kuzatilmoqda bunday vaziyatga ke duch kelgan fuqarolarga davlat mehnat inspeksiyasi xodimlari yordamga shay quyi tumanidan hamkasbimiz sarvar sayfullayev ma'lum qilishicha toshkent viloyati kambag'allikni qisqartirish va bandligiga ko'maklashish boshqarmasi davlat mehnat huquq inspektoriga tushgan murojaatlar bo'yicha o'tgan 2023 yil davomida fuqarolarning 64 to'rt million uch ming besh so'm miqdorida 2024 yil yanvar fevral oylarida 153 yuz ellik million ikki ming besh so'm ish haqi undirilgan xususan fuqaro abidov vohitjon zokirjonovichning yo'llagan murojaat asosan belgilangan tartibda vaziyat o'rganildi ushbu fuqaro tumanda faoliyat yuritayotgan mas'uliyati cheklangan jamiyati bo'limi boshlig'i lavozimida ishlaganligi hamda 2022 yilning oktyabr noyabr oylari uchun 7 million sakkiz ming uch so'm ish haqi berilmagani hamda 9 million besh ming besh so'm foydalanilmagan yillik asosiy va qo'shimcha mehnat ta'tillari uchun pullik kompensatsiya to'lanmaganligi aniqlangan shunga ko'ra murojaatchiga jami o'n yetti million to'rt yuz o'ttiz olti ming sakkiz yuz so'm miqdordagi mablag' undirib berildi boshqa bir holatda bog'iston mahalla fuqarolar yig'ini tinchlik ko'chasi 12 uyda yashovchi fuqaro ernazarov fozil abdurovutovichning ish haqqi undirish to'g'risidagi yo'llagan murojaati belgilangan tartibda o'rganilib 10 million bir ming so'm mehnat haqqi undirib berildi